Savdoda raqobatchilaringizni yutmoqchi bo'lsangiz, bu narx-navolar bilan tanishib chiqing. Bunaqa narxlar O'zbekiston bo'yicha yo'q. Pachkaga 80 ming so'm. Bu uzun razmerdagi ko'ylaklar 65 ming so'm. Bu pachkaga 75 ming so'm aka. 70 ming bu. Ha, Shimida ham toshi bor. 75 ha bu. Bu ham shimida ham toshlari bor. Yengida bor, shimida bor. Nech pulingiz bu? 65 ming. Buni bularchi? Ha, bular pachkaga 70 ming so'm aka. Bular ham 70 ming so'm, kapshunkali ekan bular. Bu kattalar uchun xuddilar 25 ming so'm aka, katta razmer. Mana bular pachkaga 70 ming so'm aka. Nech xil rasvetga? Turbo rasvetga bambuklar. 4 xil rasvetkasi bor aka. Mana bular 55 ming so'mdan aka. 60 ming so'm aka. Bular ham 55 ming so'mdan aka. Bu 100 ming so'm aka. Buni eng katta razmer ekan bu. 4 xil 5 xil sveti bor aka. 75 ming. 75 ming. Bu ham 75 ming. Bu ham 75 ming. Buni eko material bir xil. Mana bular 65 ming so'm aka. Rasvetkalari ko'p ekan. Bular 70 ming so'm aka. Ba'zi rasvetkalar bor ekan. 48 dan 54 gacha ekan razmer.